Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Ibrohimjon Ismoilov. Xo'p, sizlarga bugun juda ham katta yangiligimiz bor. Sportsevar muxlislarimiz uchun Uz MMA kanalini yaralishiga sabab bo'lgan Mahmudjon Toirov do'stimiz bilan suhbatni amalga oshirib boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Ibrohimjon, xush kelibsizlar. Jazami, tanjoni salom, rahmat. O'zingizmisiz, uydalar? Tinchmi? Rahmat, rahmat. Mahmudjon Toirov Andijon viloyati Shahrixon tumanida tavallud topgan. Hozirda 26 yosh. Yosh bo'lishiga qaramay, sportning bir qancha yo'nalishlarida o'zining bir necha yutuqlariga ega. Uning maqsadi sportda ko'tarila olmayotgan yoshlarga yordam qo'lini cho'zish hamda butun dunyoga tanitish. Mana muxlislarimizni murojaatiga binoan bugun siz bilan birgalikda suhbatni amalga oshiryapmiz. Xo'p, bu Uz MMA ni O'zbekistonda ochilishiga sizning fikringiz qanday? Biz endi bu kanalni ochishdan maqsad haligi sportchilarimizni tayyorlash jarayonini, keyin qaysi kuni bo'y bo'ladi, qaysi kuni qanday natija bor, nima bor, o'shuncha ochilgan kanal, yangiliklar. Tarmoqlarda kuzatib boramiz, lekin imanda prema efirlardan olingan lavhalarini juda ham kamdan-kam holatlarda kuzatamiz. Bu do'stimiz adashmasam prema efirlardan ham lavhalarini qo'yib borasiz. Albatta, bu UFC yangiliklari misol juda ko'p bo'ylar bo'lsa, O'zbekistondan o'chsa har bitta sportsmenni biz prema transferasi qilishga bog'lanib, sportsmenlar bilan prema transferasi qilamiz. Xudo xolasa mana yaqinda Toshkentda 15-16-da MMA bo'ladi. Chempionlar bari O'zbekistonning chempionlari bo'ladi. Undan oldin Buxoroda bo'ldi, bilgan bo'lsiz, Buxoroda yoshlar o'rtasida bo'ldi. Endi bu professional bo'yicha bo'yicha. Xohlasa endi shunga harakat qilyapmiz. Boramizmi, bormasdan promote transferasi qilamizmi, buni ham muhokama qilamiz, xohlasa. Ha, bu juda ham yaxshi. Xo'p, keling, bu ham muxlislarimizga qiziq bo'lgan bo'lardi. O'zingizni hayotingizdan ham bir ozgina ma'lumot aytib o'tsangiz. Men Andijon viloyati Shahrixon shahridan. To'g'risi, sportga o'zim ham qiziqqanman. Baribir sportsmenni moddiy tarafdan baribir sharoiti bo'lmaydi-da, bo'lki sportga qiziqadigan inson. Endi kimga kimdir u qanaqadir federatsiya orqali yoki bir sponsor yoki bironta bir hamma tomonlama bo'lgan insonda bo'lib ketadi. Ha, taki misoli bir kam ta'minlangan yoki qiynalgan odamlar bo'lsa, ular to'g'risi tayyorlashga harakat qilishga qiyin bo'ladi. Oddiy misol o'zimdan bo'lganda endi men ham qiziqib yurganim uchun aytayapman. O'shaning uchun biz ko'rdik shu narsani, chunki meni boshimdan o'tganini bunaqadan ashinchada bolalar, hali shunday talantli bolalar bo'lsa O'zbekistonda aşe, biz tanımıyoruz da acı bollar. Ular lekin tayyorgarlik ko'rib yurishibdi. Shu bollarda yoritib, ko'rsatish uchun, misol uchun bitta reklamaga pul berasiz-da. Bizga reklama uchun yoki boshqa uchun birovdan pul olmaymiz, to'g'risi. O'zimiz uchun. Hamma narsa pul bilan taqalmaydi. Yurtimiz uchun ham bir jicha bo'lsa ham hissamizni qo'yishimiz kerak. Men o'zim shunaqa kanallarga aytganman-da, oddiy misol, aşe, 5-10 minutlik videolarimni aka videoga qo'yib qo'ysak desa uka, endi bu kanalda bekarga ochganimiz yo'q deb anaqa qilib gapirganda bo'ldi, tushundim deb turib, men ham shunga qiziqqanman. Ertaga kun tun uchun uxlamasdan ishdan kelib, Rossiyada yurganman, ishdan kelib qo'yib o'sha qilib. Buni sababchi bo'lgan inson Najmiddin aka degan akamiz bor, Sankt-Peterburgda ustozimiz. Bu inson sababchi bo'lgan, ochishmaysizmi uka, mana shunaqa kanal bir foydalanmaysizmi deganda, bo'ldi aka ochaman deb turib, men mana shuni oxirigacha qilaman deb ustozlarni orqasidan boryapti, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, sizning fikrlaringizdan xulosa shu bo'libdiki, ya'ni ijtimoiy moddiy tarafdan qiynalgan do'stlarimiz, mana o'ziga yarasha talantli do'stlarimiz ko'p O'zbekistonda, Andijon, mana Shahrixon tumani, vaholanki hamma viloyatlarda bor. Mahmudjon do'stimiz fikri shu bo'libdiki, moddiy tarafdan qiynalgan do'stlarimizga yordam beramiz, qo'llab-quvvatlaymiz, deb aytib o'tyapti do'stlar. Shu tarafini ham alohida e'tiborga olib qo'yishlarini so'ragan bo'lardim. Albatta, juda ko'pda muammo, chunki oddiy lichkamda ko'pchilik yozadi-da, misol
Aka rasmini qo'yib qo'ying, aka nimani qo'ying. Hali misol qo'ymayman desiz, yana xafa bo'ladi. Yo'q uka, qo'yaman desiz, kimdir aytadi, sen bu inson bilan birga yuribsan, shunga paxta qo'yibsan. Bu inson bilan birga yuribsan, bunga qo'yibsan deydi. Har bitta talantli insonni biz o'zimiz topamizda, harakat qilib qo'yib, shu insonni ko'rsatib, yoritishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz, to'g'risi. Misol endi hamma yana ham kamchiligi bo'ladi. Biz ham misol salpal bo'lsa ham kamchiligimiz bordir, kimgadir yo'qdir, lekin qo'ldan kelgancha shu muxlislarga, shu yosh sportchilarimizga intervyular, videolar chiqarishni to'g'risi xohlaymiz biz. Sabab misol hayoti yoki uni yashashi sharoitlari, umuman hali global hayotlariga to'g'risi men aralashalimmi? Faqat sportdan bo'layap turgan talanti, harakati, ijodi haqida suhbatlashgim keladi, to'g'risi. Ana shunaqa videolar, qiynalgan odamlar, masalan, zallarimiz bor, ba'zi bir zallarga borib, bir intervyular qilib, shu yordam qilib, xullas, ana shunaqa videolar qilmoqchiman, to'g'risi. Qani endi biz hamda yurtimizda sportsmenlarni ko'rib, mana palonchi desa, manaqa edi deydigan qilib, intervyular qilib, ular bilan o'tirib aziyat chekmaydimi, mana Murod akam ham turiblar, bilasiz. Butun O'zbekiston, butun dunyo taniydi. Xuddi shunday bir popularni harakat qilib, shu insonlarimizni ko'tarish niyatidamiz, to'g'risi. Albatta, bu butun O'zbekistonimiz uchun juda ham foydali ish bo'lgan bo'lardi, o'zingiz hissangizni qo'shgan bo'lardingiz. Albatta. Ish ko'tarila olmayotgan yoshlarimiz uchun katta yordam ko'rsatgan. Albatta, endi to'g'ri, bu narsada muxlislarimiz ham katta yordam beradi-da, muxlislar uchun eng zo'r motivatsiya beradigan bizi misol hozir ikkalamiz o'tamizda o'tirib gaplashib turgan gaplarda misol ashpkalari bo'ladi yoki bir tanqid bo'ladigan. Men to'g'risi vashi tanqidni yaxshi ko'raman, chunki ash tanqid bizni o'stiradi-da. O'sha tanqid bo'lmaydigan bo'lsa bizda o'sish yo'q bo'ladi, to'g'risi. Bizda aybimiz bo'lsa, aka bunaqa aybingiz bor edi, bunaqa narsa bo'ludi desa, biz ashinga yanada boshqacha ideya qilgimiz keladi. O'zimda to'g'risi rashi sharoit bo'lmadi-da hozir. Mana zo'rg'a endi ofislar qilib, shu narsaga haqiqatdan qiziqib, YouTube kanalni ochib, bir yo'la qilamiz shetda deb O'zbekistonga keldim. Men ham chet el edim, kelib, hozir videolar qilamiz deb harakat qilyapmiz. Sizda sportning UZ MMA hamda UFC yo'nalishlari bo'yicha iste'dod hamda qobiliyat bormi? Siz sport dunyosida o'z o'rningizni egallay olmayapsizmi? Bu borada sizga UZ MMA UFC kanali hamda Mahmudjon Toirov yaqindan yordam beradi. Murojaat uchun ushbu nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zbekiston olg'a.